bismillahi savol agar erkak ayol bilan namoz o'qisa erkak qiroatda adashib qolsa ayoli unga eslatsa bo'ladimi yo'qmi aslida rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayol kishilar namozda ovozlarini chiqarishligidan qaytarganlar bu to'g'risida hadis bor At-tasfiqu lin-nisa va deganlar ya'ni erkaklar tasbih aytib imomni ogohlantiradi ayollar esa chapak cholib imomni ogohlantiradi ya'ni agar imom adashib qolsa lekin bu hadisni ma'nosi ya'ni ayollar erkaklar jamoati bilan bo'lgan paytdagi holatiga aytilgan ayollar erkaklar jamoati bilan bo'lgan paytda nomahram erkaklar bilan bunga dalil ayol kishi ya'ni agar o'zi yolg'iz ayollar bilan birga bo'lgan paytida yoki mahram erkaklar bilan birga bo'lgan paytida ovozini chiqarishligi joizligiga dalil osh onamizdan kelgan hadis bor hadis kusuf namozi o'qish o'tganda quyosh tutilganda o'qiladigan namoz asmon onamizni oldiga borib ya'ni bu osha onamiz o'zini opasi osmonni oldiga borib namozlarigida qanaqa namoz o'qiyapsizlar deb so'raydi shunda osmon onamiz subhanalloh deb tasbeh aytib ishora qiladi ya'ni quyosh tutilganligiga osmonga qaratib ishora qiladi quyosh tutilganligi uchun k namoz o'qiyapmiz degan ya'ni mana yani. shunda hozir e, asma onamiz ayollar yolg'iz o'zi turgan joyda bo'lganligi uchun ovozini chiqaryapti tasbeh aytib aslida tasbeh erkaklarga degan bo'lsa ham lekinasmo onamiz tasbeh aytyapti chunki erkaklar yo'q hozir ayollar ayollar hammasi bir biriga nisbatan ovozi fitna bo'lmaydi yoki o'zini eriga nisbatan ham ovozi fitna bo'lmaydi shuning uchun o'zini eriga ham yoki birgala ayollar o'tirganda ham u ayollar namozda turgan holatida imomga tasbeh berishligi adashib qolsa joiz bo'ladi chunki yuqoridagi ayolni o'zi tasbeh aytmasin namozda imom adashsa ham deganligida de ma'no ovozi qolganlarga fitna bo'lmasligi uchun endi hamma ayollar bo'lsa va o'zini eri yoki mahramlari bo'lsa bu ma'no yo'q shuning uchun ovozini chiqarib tasbeh aytsa ham ovozini chiqarib qiroat qilsa ham bo'laveradi imom ibn hajar bu naviybuhadis sharhida shunaqa deganlar i yani, birgala ayollar namoz o'qiyotganda ovozlarini chiqarib namoz o'qisa ham bo'ladi birlari adashib qolsa birlari tanbeh bersa ham bo'ladi va xuddi shuningdek erlari adashib qolsa ham